Ko'chaga chiqqaningda, azon bilan chiqqaningda sana kerak olan bu ech. Her gün gerek oladi. Ух, zo'r bola ekan. Не то javob bermoqchi. Bu mahsulotni nerlarda iste'mol etasan? Tashkila borganda. Uka, masala bu aferistsan desam, qip-qizil jinni ekansan. Seni komandangda kime dim ko'p kerak deb o'ylaysan bu ech? Jahona. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Jahona kerak shu narsa. Hozir dietada yurt. Qachondan buyon iste'mol etasan o'zing? 10 yoshimdan. Ag'ay, shundan u noqonuniy narsami ya bu? Yo'q. Birinchi iste'mol etganingda nechik emotsiya bo'lgan senda? Nechik ощущение bo'lgan shu yerda birinchi iste'mol etganingda? Birinchi iste'mol etganimda so'yinib ko'chada yugurib yurganman. Buyam haddilardan oshib ketishyapti. Bu vech organizmga nechik foydasi bor deb o'ylaysan? Foydasi мышца ni o'stiradi, immunitetni kuchlantiradi, testosteron tiklaydi. Izini novat cheksang-da uni, jo'ra. Bu vechni iste'mol etmaydigan odamlarga nov degan bo'lar eding. Iste'mol etib ko'ringlar, ishonaringlar, lekin ko'chaga chiqmanglar undan keyin yugurib boshlaysizlar. Klassik bo'stni mijozlarına bu vechdan kerakmi? Ag'a, shularga kerakmidi o'xshaydi. Ertang meni yomon ko'rmasinlar, chig'da ko'p gulga o'tib ketdi meni. Erkin Monaco bilan bu insonni ichi chiqqanini kommentariyada yozasizlar. Bizning ikkimizni profilimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, yangiliklarimizni kuzatib borasizlar. Yana ham aytib o'taman, kim to'y etjak bo'lsa, to'yda kostyum chalurdan muammo bo'lib turgan bo'lsa, klassik bo'lsa, men taklif etamiz. Klassik bo'lsa, nafaqat kostyum chalurlar, enimda ko'rib turganlaringizning plashlar ham bor, mening paltolar ham bor. Hammangizni kutamiz. Agar sizni to'yingiz bo'ladigan bo'lsa, to'yingizda diktor kerak bo'ladigan bo'lsa, Arif Show sizni xizmatingizda. Klassik kostyum kiyib, to'yingizni sovib beradi. Rahmat, to'ylar muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Hamma ishiga omad tilaymiz, salomat bo'linglar, to'ylar muborak. Подписка qilib, kommentariya yozib, отправка ni jo'natib qo'yinglar. Lekin haqiqatda klassik post mijozlarına bu narsa kerakmidi? Rasmni ko'rmay tayyormisan? Endi tayyorman. Novda bo'lading o'zi, to'g'risan. Man to'g'risi kallasima ya, именно meva bor-ku, dragon fruit degan shu narsa gap turibdi. Bilinman nechundir. Jillimi kallam? Balkim esa sanayman. 1 2 3 al. Yaraga qatidan chiqib ketdi. Нормальный narsa-ku bular, yo'q a? Klassik boss erkaklar kostyum shimlari do'konining oldida. Bilinib turibdi, чистый klassik bossda turganida. Чистый. Klassik bossni manzilini so'raydigan bo'lsangizlar, man servisni ham boshida, Qamish 3ni to'g'risida, agar dim topolmasangizlar, pastdagi nomerlarga telefon ursangizlar bo'ladi.